Homiladorlikning 6 haftalik egizaklar. Keyinchalik egizak homiladorligining belgilari paydo bo'ladi. Sizning bolalaringiz kundan kunga yaxshilanmoqda va ularning boshi qayerda ekanligi allaqachon rashdan ko'zlarning tubanliklarini ko'rishingiz mumkin. Yuraklar urishmoqda, ular ultratoshuv tekshiruvida ko'rinib turadi va kelajakda qo'l va oyoqlarning o'rnida hali ham burmalar bor. Ushbu davrda bir nechta homiladorlikni aniqlash ultratoshuv yordamida aniqlashi mumkin. Vrach 2 homilali xomni yoki bittasini, ammo unda 2 yurak urishini ko'radi. Allaqachon ular sizga egizak turlarini qanday kiyishingizni aytib berishlari mumkin. Siz hozir homiladorlik faktisiz. Ehtimol bu allaqachon ma'lum. Kechikish 2 hafta oldin sodir bo'lgan va agar sizda muntazam sikl bo'lsa, ehtimol siz homiladorlik testini o'tkazdingiz. Ehtimol siz yaqinlashib kelayotgan toksikozni sezgandirsiz. Agar sizda egizak bo'lsa, homiladorlik etda toksikozning yanada jiddiy belgilari bilan o'tadi va odatdagidan uzoqroq davom etadi. Qanday bo'lmasin, sizni bitta bolani ko'tarishdan ko'ra ko'proq xavf kutmoqda.